Opa-singillarimiz, ayol-qizlarimiz Hazratimizni uzoq muddat yillar Ramazon oylarida masjidlarda qilgan ma'ruzalarini diskda ko'rishgan bo'lishlari kerak. Lekin erkaklarimiz, yigitlarimiz bu narsani tirik holatda ko'rishgan. Shu Hazrat har bir suhbatdan keyin duo vaqti kelganda bir narsani yodga solardilar, shuni yodimizga solib qo'yish istadim. Duo bu so'zlarni chiroyli qilib, qofiyali qilib keltirish emas. Duo bu qalbni holati. Xolislik holati bo'lish kerak. Shunga hammamizda shu holat bo'lsa, Alloh taolo duolarimizni ijobat qiladi degan umidda bo'lamiz, Alloh xolasa. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh taolo o'zing bizni so'ragan so'rovlarimizni beruvchi zotsan. So'raganlarimizdan afzalini bergin. Bu jamlanishimizni Alloh taolo o'zing muborak jamlanishlardan qilgin. O'zingni roziliging, o'zingni yaxshi ko'rgan narsalaringga bo'ladigan jamlanishlardan qilgin. Bu yerda yig'ilib turgan barcha opa-singillarimiz, aka-ukalarimizni maqsudi shar'iylariga o'zing erishtirgin, so'raganlarini afzalini bergin. Hammamizni o'zingni to'atingda, ibodatingda bardavom qilgin. Oilalarimizga tan sihatlik, iymon salomatligini ato aylagin. Hozirgi kunda mana vatanimizda bo'lib turgan ijobiy o'zgarishlar, islohotlarni o'zing xayrli qilgan, oqibatini xayrli qilgan, bu islohotlarni boshida turgan muhtaram prezidentimizni ham tanlarini sog', iymonlarini salomat, o'zlariga kuch-quvvat ato qilgan, bu qilayotgan ishlarini natijasini o'zlari o'ylagandan ham, biz o'ylagandan ham chiroyli qilgan. Ularni yonlarida kamarbasta bo'lib turgan muhtaram muftiy hazratimizni ham bu qilayotgan ishlarda o'zing madadkor bo'lgin. Hammamizga uzoq yillar bosh bo'lib, duogoy bo'lib yurishlarini, to'g'ri yo'l ko'rsatib yurishlarini o'zing nasib aylagin. O'tganlarimizni Alloh taolo rahmat qilgin. Ustozlarimizni bizga ta'lim bergan, o'tgan bo'lsa ota-onalarimizni hammalarini o'zing rahmatingga olgin. Ularga munosib davom chiqilgin. Boshlab ketgan ishlarini davom ettirib, o'zingni roziligingni topib yurish baxtiga muyassar aylagin. Bu maskanni qurib, unga asos solib ketgan ustozimiz, padari buzrukorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ham, u kishini ota-onalari, ustozlarini ham o'zing rahmatingga olgin. Nabiylar, siddiqlar, shahidlar, solihlar bilan birga bo'lishlarini o'zing nasib aylagin. Payg'ambaring Muhammad sallallohu alayhi va sallamning merosxo'rlari bo'laroq jannatingda u kishini juvorlarida qilgin. Ya Robbi, bu manzil makonda bo'layotgan ishlarni rivojini o'zing bergin. O'zingni hidoyatingda bardavom qilib, o'zingni diningga, shariatingga xizmat bo'ladigan ishlardan bo'lishligini o'zing nasib aylagin. Dunyoyu oxiratlarimizni o'zing obod qilgin. Hammamizni o'zingni hidoyatingda bardavom qilgin. Farzandu zurriyotlarimizdan o'zingni taniydigan, o'zingni ibodatingda, to'atingda bardavom bo'ladigan, diningga, shariatingga xizmat qiladigan qori, qurro, olimi bu amallarni bardavom aylagin. Hammamizni o'zingni hidoyatingdan ayirmagin, o'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Robbana ighfir lana va li ikhwanina allazina sabaquna bil iman va la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu robbana innaka raufur rahim robbana hab lana min azwajina va zurriyatina qurrata a'yunin va ja'alna lil muttaqina imama va sallallohu ala khayr khalqihi muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Xush kelibsiz, salom bo'lsin.